Hosillarni ko'z-ko'z qilayotgan kuz fasli, ayniqsa bepoyon dalalardagi oppoq paxtazorlarda yanada o'z chiroyini ochmoqda. Mirishkor dehqonlarimiz ikki fasldan ko'proq mehnatlarini sarflab, endilikda hosil cho'g'idan xursand turgan, shu kunlarda dolzarb mavzuda rejalashtirilgan xayrli tadbirlar ham amalga oshirilmoqda. Muxbirimiz Mohigul Otamirzayeva Oltinko'l tumanidan tayyorlangan lavhasi bilan mavzuni davom ettiradi. Yoshligimizdan ko'nglimizga suratlari solingan keng paxtazorlar bugun oqlikka burkangan. Viloyatimizdagi tumanlarda qulay ob-havo hukmron bo'lib turgan bir pallada xirmonlarni yuksaltirish ishlari qizg'in tarzda olib borilmoqda. Siz ko'rib turgan bu lavhalar Oltinko'l tumanidagi fermer xo'jaligi dalalarida bo'lib o'tgan navbatdagi seminardan tasvirga olingan. Tadbir xorijiy nav paxtaning afzalliklariga bag'ishlandi. Xuddi shunday nav ekilgan paxta maydonida tashkil etilgan seminar davomida viloyat qishloq xo'jaligi boshqarmasi mutasaddilari xitoylik mutaxassislar bilan bu borada ma'lumotlar berdilar. Mazkur yilda yurtimiz paxta maydonlarining qariyb 10% da aynan shunday yangilik joriy etildi. O'zbekiston va Xitoy davlatlari azaldan juda ham bir-biriga do'stona xalq hisoblanadi. Bizning paxtamiz Longping kompaniyasining Xinliu Zhong 52 navi hisoblanadi. Bu yerda bu paxtani shu salkam 7 oydan beri yetishtirib kelyapmiz va fermerlarga o'zimizni kerakli bo'lgan maslahatlarimizni berib kelyapmiz. Bu yerdagi yer, tuproq, iqlim sharoitlari juda ham bizni naviga mos keldi va juda ham yaxshi o'sib rivojlandi. Men o'ylaymanki, bu yerdagi fermerlar bu yil o'zlari ko'zlagan hosilni olishdi deb o'ylayman biz nav orqali. Men bundan juda ham xursandman va O'zbekistonga katta tashakkurlar aytib qolaman. Ilm bilan tajribani uyg'unlashtirish har davrlarda yaxshi samara bergan. Xitoylik mutaxassislar bilan hamfikr, hamnafas bo'lib faoliyat yuritayotgan andijonlik olimlarning ham xulosalarini eshitdik. Mana hozirgi kunda bizni ilmiy tadqiqot institutida yaratilgan navlar Anjon 35, 36, 37, Uspiti 201, 203 navlarimiz Farg'onadagi vodiysining 60% maydonida ekilyapti. Mana yangilik sifatida prezidentimiz tashabbusi bilan 10% maydonga, ya'ni Andijon viloyati 7200 gektar maydonga Serjon 52 Xitoy navi olib keldi. Xitoylar bilan hamkorlikda shuni agrotexnologiyasini ishlab chiqdik. Shuni yetishtirish bo'yicha hozir agroklaster fermer xo'jaliklarida ekish me'yorlari, ekish muddatlari, ekish sxemasi bo'yicha, sug'orish me'yorlari bo'yicha mana hozir seminarda ham to'liq aytib o'tdik. Hozir mana yakuniy hosil bo'yicha ham tavsiyalar berildi. Endi buni agrotexnikasi bo'yicha 3-4 yaxshi yutug'i bor. Buni urug'chi tizimi yaxshi yo'lga qo'yilgan. Ya'ni bizda hozir 1 gektar 60 kg urug' sarflanadigan bo'lsak, ular 20 kg urug' sarflayapti 1 gektar maydonga. Yana ikkinchisi tempo skriti deydi, ochilish tempasi. Nisbatan bizga nisbatan ochilish tempasi yuqoriligi aniqlandi. Hozir olimlar yana o'rganyapmiz. Agarda buni yana 4 xil Andijon viloyati ekilgan shulardan mana hosildorlik jihatdan, tola sifati bo'yicha yuqori hosil beriladigan bo'lsa, klaster va fermer xo'jaliklariga shu o'zimiz mahalla navlar bilan tavsiya bilan bir qatorda Xitoy navlari bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Aksariyat holatlarida yangilikni qabul qilish doim ham tezda amalga oshmaydi. Shunga qaramay, 7 o'lchab bir kesishga o'rganib qolgan fermerlarning katta qismi 2025 yil hosili uchun ushbu navni ekish niyatidalar. Chunki viloyatimizning 7207 gektar yerida yetishtirilgan ushbu g'o'za navi ayniqsa dehqonlarni eng tashvishlantirgan holat. Ko'sak qurtiga chidamlilik bilan ham ajralib turadi. Bizda ayrim e'tiborsizliklar oqibatida yillar davomida buni sentinerni ko'tarishga urinilgan. Lekin bu yilgidagi natija bo'lmagan. Chunki 35, 40 sentinergacha hosil olingan, lekin 50 sentiner, 60, 70 sentiner degan narsani shu yil ko'rdik. Aynan Xitoy urug'ini kirib kelishi hamda qo'shqator plyonka ostiga tomchilar sug'orish 3ta narsani ilmiy asoslangan holda qilishni evaziga birdaniga karraga oshib ketyapti-da. Joriy yilda viloyatimizning 71331 gektar g'o'za maydonidan 250 ming tonnadan ortiqroq hosil olish kutilyapti. Yangi xorijiy chigit urug'i yordamida esa gektaridan 50 sentnerdan hosil yig'ib terib olish imkoniyati yuzaga keladi. Eng quvonarlisi, viloyat hokimligi boshchiligida xorijdan olib kelingan ilg'or texnika ham xuddi shu nav uchun yaratilganday.